Bugün odobnoma darsimizda o'zimizni maktabda, ko'chada, uyda qanday tutish to'g'risida suhbatlashamiz. Mavzuimiz shuni atrofida aylanadi, lekin biz o'zimizni tutish, ya'ni qanday inson bo'lishimiz to'g'risida o'ylashni doim. Biz avvalo bizni har doim kuzatib turuvchi, bizni qilayotgan ishlarimizni yozib turadigan, kameraga olib turadigan kimdir borligini his qilib yashashimiz kerak. Nimaga? Chunki bizni amallarimizni yozib turadigan farishtalar bor. To'g'rimi? Yelkamizda bizni farishtalar amallarimizni yozib turadi. Og'zimizdan chiqayotgan har bir kalima qaytga tushadi. Bir kun keladi, o'sha gaplaringizni sizga ko'rsatishadi. Mana bu gapni nimaga gapirgan eding? Bu odamga nimaga bunaqa haqorat, bu odamni nimaga g'ibat qilgan eding? Nimaga ota-onangga uf degan eding degan savollar oldimizda bor. O'shaning uchun o'sha savollarda tutilib qolmaslik uchun o'zimizni qanday tutishimiz kerak? To'g'ri tutishimiz kerak. Hech kim bo'lmaganda ham yaxshi tutishimiz kerak. To'g'rimi? Hech kim bizni kuzatmayapti deganda ham farishtalar kuzatib turibdi. Odatda biz ishonch bilan yashashimiz kerak. Ko'nikib emas. Ishonch bilan ko'nikmani orasida farq bor. Ko'nikma nima degani? Kim aytadi? Ko'nikma nima degani? Ko'nikma. Bir narsaga ko'nikish. Maktabda o'qiyapsiz, ha? Nimaga o'qiyapsiz? Shunga ko'nikib qolganingiz uchun. Ota-onangiz sizni shu yerda o'qitdi, siz shunga ko'nikib, o'lganning kunidan o'qib yurgan odamni ko'nikib yashayotgan odam deyiladi. Siz bunaqa bo'lmasligingiz kerak. Nimaga? Ertaga siz boshqa narsaga sizga yaxshi narsalarni taklif qilsa, unga ko'nikib majburlikdan u amallarni qilsangiz, ertaga sizga yomon narsani taklif qilsa, unga ham ko'nikib qolasiz. Ko'nikmachi odam bo'lmasligimiz kerak. Qanaqa odam bo'lishimiz kerak? Ishonib yashaydigan odam bo'lishimiz kerak. Ishonch ustiga hayot qurishimiz kerak. Men yaxshi odam bo'laman, qanaqa vaziyat, qanaqa sharoit bo'lishidan qat'iy nazar, yaxshi ilm olaman. Nimaga yolg'on chiroyli ko'rinadi desa, ajoyib bir hikoya bor. Eski tarixda, bizning adabiyotlarda bor. Yolg'on bilan haqiqat bir kuni kelishib yo'lga chiqishibdi. Yolg'on haqiqatga aytibdiki, yur, ko'chani bir aylanamiz, qara havoni go'zalligini debdi. Haqiqat qarasa, yolg'onni gapi yolg'on emas, to'g'ri. Unga ishonibdi, bu bilan birga ko'chaga chiqibdi. Yurishdi, aylanishdi, bir joyga borsa, katta ko'l, kun issiq, suv muzdek. Yolg'on aytibdiki, yur cho'milamiz debdi. Qara suvning ajoyibligini. Haqiqatda suv ajoyib, haqiqatda kun issiq, billalashib ikkalalari yechinib suvga tushibdi. Haqiqat yolg'on tashqariga chiqib, haqiqatni kiyimlarini olib qochib ketibdi. Yolg'on bechora kiyimsiz qolib ketibdi. Haqiqat kiyimsiz qolib ketibdi. O'sha kundan beri yolg'on haqiqatni kiyimini kiyib olib odamlarni aldab yurar ekan. Haqiqat har doim xunuk ko'rinar ekan odamlarning ko'ziga, chunki kiyimi yo'q. To'g'ri aytib qo'yaveradi haqiqat. Haqiqatni yomon ko'rmang. U bechora aldangan yolg'onga. Sizga o'qituvchingiz o'qi deganda ko'zingizga yomon ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu haqiqatda aytyapti. Yaxshi odam bo'lgin deganda ko'zingizga yomon ko'rinmasin, sizga to'g'ri gapni gapiryapti. O'qima, o'yna, PUBG'ga bor, mana uni o'yna. Faqat o'yin kulgi qil desa, u yolg'on u. Haqiqatni kiyimini kiyib olib sizni aldayapti. Ularni yolg'oniga aldanmang. Otasining, onaning oldida qizi kabi turish kerak. O'qituvchini siz o'zingizga nisbatan otadek, balki otadan ulug', ustozni onadan ulug' deb ko'rishingiz kerak. Nimaga? Ustoz sizga otangizga, onangizga qanday yaxshilik qilishni o'rgatadi. O'zingiz o'rgana olasizmi ota-onaga yaxshilik qilish? Yo'q. Siz uchun xayolingizda ota-onangiz sizga pul beradigan, kiyim olib beradigan, shokolad olib keladigan odam deb tasavvur qilasiz ota-onani. Vaholanki ota-ona sizni dunyoga keltirgan, tarbiya bergan, hayotini sizga bag'ishlagan, topgan pulini sizga sarflayotgan, kelajakni siz bilan ko'rayotgan odam, uni sizga o'qituvchi o'rgatadi. To'g'rimi? Otani qadrini, onani qadrini o'qituvchi o'rgatadi. Maktabda o'quvchilar bilan, qo'ni-qo'shni, ya'ni sinfdoshlar bilan, o'g'il bolalar qizlar bilan, qizlar o'g'il bolalar bilan munosabatlarida chegaralarini bilib olish kerak. Hamma narsa mumkin degan narsa yo'q. To'g'rimi? Mumkin emas narsalar ham bor. Mumkin emas narsalarni qabul qilishimiz kerak, chegaralarimizni qo'yishimiz kerak. Biz bu maktabda odobdan, axloqdan, adabiyotdan, she'riyatdan darslarni, suhbatlarni o'rganar ekanmiz, o'zligimizni binosini qurayotgan bo'lamiz. Biz kimmiz? Shaxsiyat shakllantirayotgan bo'lamiz. Siz kimligingizni shakllantirib olsangiz, dunyoni xohlagan burchakka boring, siz o'zingizni, gapingizni gapira olasiz.
Agar siz o'zligingizni yo'qotib qo'ysangiz, kimsan desa, kimligingizni bilmasangiz, kim nima desa, o'shanga ergashadigan odam bo'lib qolasiz. Unda sizni xohlagan o'yinga o'ynatishadi. Shuning uchun sizni hozirgi kunda eng katta vazifalaringizdan bittasi qadriyatlaringizni o'rganib, o'zligingizni bilib, tilingizni, adabiyotingizni yaxshi shakllantirib, ilmingizni fundamentini quyib olishingiz kerak. Mustahkam, irodali, e'tiqodli, odobli, axloqli, ilmli, saviyali inson bo'lib yetishishingiz kerak. Komil inson bo'lib yetishishingiz kerak. Ana o'shanda ota-onangizga rahmat olib kelasiz. O'zingizga rahmat olib kelasiz. Xalqingizga, yurtingizga, millatingizga rahmat olib kelasiz. Biz rahmat olib beradigan inson bo'lishimiz kerak. Uning uchun nima kerak? Ilm kerak. Uning uchun nima kerak? Inson qayerda o'zini qanday tutishini o'rganish kerak. Unga ham ilm kerak. Tushunarlimi?